Hasat qilma, havas qil. Bu maqol bejizga aytilmagan. Bugun kimgadir choh qazib, unga yomonlik qilmoqchi bo'lgan ba'zi kimsalar o'ta mudhish jinoyatlarga ham qo'l urushmoqda. Jinoyat ishlari bo'yicha Uchtepa tuman sudida o'tgan 2021-yilning 13-sentyabr kuni o'ta og'ir jinoyatni sodir etgan fuqaroning ishi ko'rib chiqildi. Gap shundaki, sudlanuvchi o'zi bilan birga sport mashg'ulotlarida ishtirok etib kelgan tanishi bilan suhbatlashayotgan vaqtida janjallashib qoladi va unga qasddan pichoq uradi. Sudda ma'lumot berilishicha sudlanuvchi muqaddam bezorilik jinoyatini sodir etib sudlangan, ammo jazodan ozod qilingan. Bundan ijobiy xulosa chiqarmay, u yana jinoyatga qo'l urdi. Gap shundaki, sudlanuvchi yoshligidan dzyudo sport turi bilan shug'ullangan. O'zi bilan birga sport mashg'ulotlarida ishtirok etib kelgan tanishi, Qashqadaryo viloyatida tug'ilgan sportchining tavsiyasiga ko'ra, sportda yuqori natijalarga erishish uchun undan dori vositasini sotib oladi. Uni iste'mol qilishni boshlagandan keyin, ichki a'zolarida paydo bo'lgan og'riqlar va sog'lig'ining yomonlashuvini unga dori vositasini sotgan va ko'p miqdorda iste'mol qilishini tavsiya qilgan tanishidan ko'radi. Surxondaryoda yotib qolganimdan keyin telefon qildim. Nimaga dedim, menga dedim, shu vitaminni berib dedim, mazamni qochirding deb telefon qildim unga. O'lishimni ham bilmayapman, o'ldirishimni ham bilmayapman, o'lolmayapman, qarabchi dedim, uka dedim, xudoni dedim, ana o'ziga soldim seni dedim. Hapshi dedim. Ya unaqa demang aka, u bu deb qo'ydi. Shu payt may oylari edi, 2021. Keyin yana uylandim, davolanish bo'lgandan keyin Toshkentga keldik. Keyin unga telefon qildim. Keyin bir ko'rishib olaylik. Sudlanuvchining tanishi turmush o'rtog'i bilan avtomashinada kelishilgan joyga boradi. Sudlanuvchi arzimagan sabab tufayli o'ta shafqatsizlik bilan pichoqni Qashqadaryolik sportchining ko'krak va qorin qismiga bir necha marotaba urib, hayoti uchun xavfli bo'lgan og'ir tan jarohati yetkazadi. Olgan tan jarohatlari natijasida sportchi tez tibbiy yordam ko'rsatilishiga qaramasdan vafot etadi. So'raymanmi deb pichoq olgandim, qo'rqitish edi maqsadim. Keyin gaplashgan jarayonimizda u vitamindan emas deyavergandan keyin jahlim chiqib o'zimni shu vitaminlar ta'sirida nima qilganimni o'zim ham bilmay qoldim. Sudda jabrlanuvchining oila a'zolari ham so'zga chiqib o'z fikrlarini bildirishdi. Oldin tanish bo'lgan, lekin bir yildan buyon umuman bilan aloqada bo'lmagan. Yo'lda telefon qilurgan, daji kelinimga aytgan, men buni bir yil bo'ludi ko'rmaganim. Nimagadir ko'rishib olaylik deb 3 kundan buyon telefon qilyapti. Shundoq ko'rishaman u qaytaman deb daji kelinimni oldiga bo'lgan mashinani qulflamasdan tushgan. Ilk quchoqlashib ko'rishgan. 4 minut gaplashgan. Bularning o'rtasi hech qanaqa janjal to'polon bo'lmagan. Keyin bu sirasi yurakka qarab pichoqni urgan. Oldindan rejalashtirgan. Oldindan mana tergovga ham aytibdi. Oldindan men Kamoliddinni kurashiga qiziqardim. Qanaqa bunaqa zo'r bo'lib ketdi. Bu qanaqa bunaqa chempion bo'lyapti deb qiziqib hasad bilan shusht qilgan bu. Shunaqa ukam borligidan faxrlanaman. Men yuzimni yoshirishlaring shart emas. Xalq ko'rsin. Prokuror sudlanuvchining aybi tasdiqlanganini inobatga olib, unga 20 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanishini so'radi. Jinoyat ishi har tomonlama ko'rib chiqilgach esa sud hukm chiqardi. Sudlanuvchi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismi J bandi nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybli topilsin va unga ushbu modda bilan 15 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Tayinlangan jazo umumiy tartibli koloniyalarda o'tatishlik belgilansin. Sud hukmi kuchiga kirguncha, ya'ni apellyatsiya shikoyati va protestlari hukm e'lon qilingan kundan e'tiboran 20 sutka ichida, mahkum tomonidan esa unga hukmning ko'chirma nusxasi topshirilgan kundan e'tiboran shu muddat ichida tuman sudi orqali Toshkent shahar sudi jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'ati apellyatsiya instansiyasiga berilishi mumkin. Gulnora Qoraboyeva, Yusufbek Soliboyev, Yoshlar.